o'zbekiston respublikasi prezidentining o'zbekiston xalqiga xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan bayram tabrigi muhtaram vatandoshlar qadrli do'stlar siz azizlarni butun o'zbekiston xalqini mamlakatimizda birinchi bor nishonlanayotgan bayram xalqlar do'stligi kuni bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etib barchangizga o'zimning chuqur hurmatim va ezgu tilaklarimni izhor etaman ma'lumki birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasining qaroriga muvofiq o'ttizinchi iyul butun dunyoda xalqaro do'stlik kuni sifatida nishonlanib kelinadi o'zbekistonda shu yil o'ninchi fevralda qabul qilingan qonunga asosan ushbu sana xalqlar do'stligi kuni deb belgilandi bu bayramning ta'sis etilishi butun respublikamiz aholisining ayni ko'nglidagi ish bo'ldi bizning qadimiy va qutlug' zaminimiz ko'p asrlar davomida buyuk ipak yo'li chorrahasida joylashib turli sivilizatsiya va madaniyatlar o'zaro munosabatga kirishgan nafaqat savdo balki gumanitar aloqalar amalga oshirilgan markaz bo'lib kelgan bu yerda yonma yon yashagan turli xalqlar madaniyat va dinlar vakillarining aynan do'stlik yaxshi qo'shnichilik munosabatlari mintaqamizning madaniy rivoji uchun qudratli omil bo'lgan chindan ham bizning ajdodlarimiz og'ir zamonlarda avvalambor ko'p millatli xalqimizning birligi va jipsligi fidoyiligi insonparvarligi va bag'ri kengligiga tayanib barcha sinov va mashaqqatlarni yengib o'tgan o'zbekiston ulkan imkoniyat va resurslarga ega bo'lgan mamlakat lekin bizning eng katta boyligimiz turli millat va konfessiyalar vakillari o'rtasidagi tinchlik va barqarorlik o'zaro hurmat va hamjihatlikdir biz bunday bebaho bi boylik bilan haqli ravishda faxrlanamiz hamda davlatimiz va jamiyatimizning bor kuch va imkoniyatlarini mamlakatimizdagi do'stlik va ahillik muhitini mustahkamlashga yo'naltiramiz mustaqil o'zbekistonda millatlar va konfessiyalar aro totuvlik va o'zaro bir birini tushunish yosh avlodni bag'ri kenglik, milliy va umumbashariy qadriyatlarga hurmat vatanparvarlik ruhida tarbiyalash davlat siyosatining eng muhim ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylandi konstitutsiyamiz va qonunlarimizda o'zbekiston respublikasining barcha fuqarolari millati tili va dinidan qat'iy nazar teng huquq va erkinliklarga ega ekani muhrlab qo'yilgan ularga o'z madaniyati an'ana va urf odatlarini rivojlantirish uchun barcha sharoitlar yaratilgan keyingi yillarda ushbu yo'nalishda olib borilayotgan ishlar o'zining sifati va ma'no mazmuniga ko'ra yangi yanada yuksak bosqichga ko'tarildi bugun biz o'z oldimizga yangi o'zbekistonni barpo etishdik, buyuk maqsadni qo'ydik hech shubhasiz bu borada jamiyatimizda qaror topgan do'stlik va birdamlik muhiti mamlakatimizdagi tinchlik va barqarorlikni saqlash va mustahkamlash islohot va yangilanishlar yo'lidan ischil ilgarilab borish o'zbekistonning xalqaro maydondagi obro' e'tiborini oshirishning mustahkam asosidir hurmatli do'stlar sizlarga ma'lumki biz millatlararo munosabatlar sohasidagi davlat siyosati konsepsiyasini qabul qildik bu hujjat ushbu yo'nalishdagi izchil ishlarimizning samaradorligini oshirishning muhim huquqiy poydevoriga aylandi bugungi kunda mamlakatimizda 130 dan ziyod millat va elat vakillari yagona va ahil oila bo'lib yashayotgani barchamizni quvontiradi ular barcha soha va tarmoqlarda fidokorona mehnat qilib jonajon -can, o'zbekistonimizning ravnaqi va gullab yashnashiga munosib hissa qo'shmoqdalar yurtimizda 16 ta konfessiyaga mansub diniy tashkilotlar o'z faoliyatini erkin amalga oshirmoqda mamlakatimizda millatlararo munosabatlarni yanada uyg'unlashtirishda 150 ta milliy madaniy markaz katta rol o'ynamoqda ularning ko'p qirrali faoliyati har tomonlama qo'llab quvvatlanmoqda xususan oliy majlis huzuridagi jamoat fondi ushbu maqsadlar uchun zarur mablag'larni yo'naltirmoqda turli subsidiya va grantlar ajratilmoqda toshkentda do'stlik bog'i tashkil etilmoqda poytaxtimiz va hududlarimizda barpo etilgan do'stlik uylari fuqarolarimizni o'z bag'riga chorlaydigan markazlarga aylanmoqda davlat ta'lim muassasalarida o'quv ishlari 7 tilda olib borilmoqda o'zbekiston milliy kompaniyasi o'z ko'rsatuv va eshitirishlarini 12 tilda berib bormoqda biz so'nggi yillarda chet ellarda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz bilan aloqalarni kuchaytirishga alohida ahamiyat bermoqdamiz ushbu yo'nalishda chora tadbirlar dasturi amalga oshirilmoqda biz barchamiz mamlakatimizda yashab vatanimiz taraqqiyoti yo'lida fidokorona mehnat qilayotgan turli millat va elat vakillari jumladan milliy madaniy markazlarning rahbarlari va faollarini yaxshi bilamiz va yuksak qadrlaymiz bu haqda so'z yuritganda viktor pak margarita filonovich galina melnikova vladimir boyko viktoriya akilova rahmatulla jabborov rishad nabiulin gulamdon subxonova xanifa solixova umrzoq quvvatov serikbay usenov kaykeb aliyeva temur kapadze kabi yosh avlodimizga o'rnak bo'lib kelayotgan taniqli jamoat arboblarining nomlarini alohida tilga olishni istardim qutlug' bayram xalqlar do'stligi kuni arafasida turli millatga mansub fuqarolarimiz yuksak davlat mukofotlari bilan taqdirlandilar fursatdan foydalanib ularni chin dildan tabriklab barchasiga chuqur minnatdorlik bildiraman muhtaram vatandoshlar bugungi murakkab zamonda dunyoning turli mintaqalarida millatlar va konfessiyalar o'rtasida keskinlik kuchayib bormoqda bunday tahlikali sharoitda biz birinchi navbatda jamiyatimizdagi tinchlik barqarorlik va fuqarolar aro totuvlikni ko'z qorachig'idek asrab avaylashimiz farzandlarimizni ko'p millatli xalqimizning yuksak ma'naviy axloqiy qadriyatlari ruhida tarbiyalashimiz zarur hurmatli do'stlar barchangizni yana bir bor xalqlar do'stligi kuni bilan tabriklayman ishonchim komilki ushbu bayram yurtdoshlarimiz qalbida mustahkam o'rin egallaydi an va hayotimizda ezgu an'anaga aylanadi barchangizga sihat salomatlik yutuq va omad oilalaringizga tinchlik va farovonlik tilayman go'zal va betakror yurtimizda doimo tinchlik va osoyishtalik hukm sursin ko'p millatli o'zbekiston xalqiga baxtu saodat yor bo'lsin shavkat mirziyoyev o'zbekiston respublikasi prezidenti shuningdek o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan bir guruh yurtdoshlarimizni mukofotlash to'g'risidagi farmonni imzoladi farmonga muvofiq mamlakatimizda millatlar aro do'stlik va totuvlikni mustahkamlash jamiyatimizda turli millat va elat vakillari o'rtasida o'zaro hamjihatlik bag'rikenglik mehr oqibat muhitini asrash milliy madaniyatlar urf odat va an'analarning o'ziga xosligini saqlash hamda rivojlantirishga qo'shgan munosib hissasi xorijiy mamlakatlar bilan ikki tomonlama manfaatli munosabatlar va madaniy ma'rifiy aloqalarni yangi bosqichga ko'tarish davlatimizning tinchlik sevar va xalqparvar siyosatini xalqaro miqyosda keng targ'ib qilish borasidagi katta xizmatlari yosh avlodni vatanga muhabbat va sadoqat milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash yo'lidagi ibratli ishlari hamda ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun bir guruh yurtdoshlarimiz fidokorona xizmatlari uchun mehnat shuhrati birinchi darajali sog'lom avlod uchun ikkinchi darajali sog'lom avlod uchun ikkinchi darajali salomatlik do'stlik ordenlari hamda sog'lom turmush sodiq xizmatlari uchun shuhrat medallari bilan mukofotlandi farmonning to'liq matni va mukofotlanganlar ro'yxati matbuotda e'lon qilinadi